إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل الجنة عملرنين إن أساسيسة منا أول جد درس لرمزدى بيان قليت كامنزدك لا إله إلا الله كلمة جاء شهادت برشليك mutlaq bir shahodat berishlikni o'zgina emas, balki til bilan shahodat berib, qalb bilan xolis qalbidan shu narsani tasdiqlab oluvdir. La ilaha illalloh kalimasi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shu kalima bilan mab'us bo'lganlarga o'xshagan o'tgan payg'ambarlar hammasi shu kalima bilan mab'us bo'lishganlar, ya'ni payg'ambar qilib jo'natilinishganlar. Risolatning bashariyat tarixidagi tub ma'nosi ham la ilaha illalloh kalimasining shahodatidir. Ya ayyuhannas qulu la ilaha illalloh deb hammalari o'zlarining ummatlariga shu kalimani aytdilar. Bu tauhid hamma haqlarnidan ustun turadigan Alloh subhanahu va taoloning bandalar ustidagi haqqidir. Bu tauhid namoz, ro'za, zakot bularning hammasidan ham avvalda turadigan farzdir. Agar kishida tauhid bo'lmasa, u har qancha ibodat qilgan bo'lsin, har qancha kechasi bilan kunduzi bilan ibodat qilib sadaqotlar qilgan bo'lsin, boshqa bir ihsonlar qilgan bo'lsin, hammasi habata bo'ladida tauhid sifati topilmasa, u jahannam ahlidan bo'lishligida shak shubha yo'qdir birodarlar. Agar tauhid sifati insonda topilsa, qiyomatga Allohning huzuriga tauhid bilan borsa, u qat'an ahli jannatdandir, agarchi tog'lar misolidagi gunoh bo'lsa ham. Mana hadislarning mazmuni shuni bizga ko'rsatadi. Lekin hamma odam o'zini ahli tauhid sanashligi mana bu musibatdir. Hatto ahli shirklar ham o'zini ahli tauhiddan deb sanaydi. Ibodat ma'nolarini biz avvalgi darslarimizda hammasida tushuntirdik. Tavhid rububiyat tavhidi, xoliqiyat tavhidi, roziqiyat tavhidi, bu bitta tavhidning bir qismi bo'lsa, ya'ni koinot yerni Allohgina yaratgan, koinot yerni faqat Alloh subhanahu va taolo boshqaradi, koinot yerni da Alloh subhanahu va taologina bandalarga va boshqa mavjudotlarga rizq beradi deb e'tiqod qilishlik, bu rububiyat va roziqiyat va xoliqiyat sifatlarida Allohni yakka deb bilishlik. Bu tauhid bilan mu'min kishilar mushriklardan ajramaydi. Chunki mushriklar ham koinot yerni yakka Alloh yaratgan, koinot yerda Allohgina rizq beradi, koinot yerni Allohgina boshqaradi deyishgan. Hatto ular eshitish va ko'rish a'zolarini Allohgina yaratadi, Allohgina o'ldiradi va Allohgina tiriltiradi deb ham e'tiqod qilishgan va Allohga ibodat ham qilishgan mushriklar, lekin shu ibodatlarda boshqa narsani sharik ham qilishgan. Mana shu sifat bilan mushrik bo'lishdi. Shu sifat ularda topilganligi uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kelishmadilar va ularni la ilaha illalloh kalimasini aytmayotgan odamlar deb e'tibor qildilar. Asosiy mu'minlar bilan
müşriklerle acret turuvchi tavhid bu Alloh subhanahu va taologa ibodatni xoslash va xoslamaslikdir. Agar ibodatni faqat Alloh subhanahu va taoloning o'zigagina xoslansa, bu kishilar ahli tavhidiki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va o'tgan payg'ambarlar olib kelgan tavhid ahlidan bo'lishadi. Agar ibodatni Allohni o'zigagina qilishmasa, ibodat ma'nolari mana ko'p ma'nolarni o'z ichiga oladi. Birinchi duo ibodat va ikkinchi Allohni yo'lida qul inna salati va nusuki sajda qilish, ruku qilish bular hammasi ibodat. Va nusuki biror bir narsani qurbon qilib so'yishlik ibodat. Bu narsalar Allohni o'zligina qilingan bo'lsa, ibodat faqat Alloh subhanahu va taoloning o'zligina bo'lgan bo'ladi. Agar boshqa narsaga ham qilingan bo'lsa, bu shirk bo'ladi. U narsa nima bo'lishligidan va kim bo'lishligidan qat'iy nazar. Masalan, duoni biror bir mozorga, yoki biror bir daraxtga, yo biror bir tog'ga sig'inib yerdan madad so'rab shunday qilsa, bu amal shirkdir, birodarlar. Bizi diyorlarimizda va boshqa diyorlardagi musibat ham mana shu musibatdir. Va shirk ma'nosining yana asosiysi, mana avvalgi darslarimizda to'xtamasdan shuni aytayapmiz. Alloh subhanahu va taolo bashariyatning hayoti uchun Qur'on dusturini yaratdi. Shu dusturga mabodo inson tarafidan o'ylab chiqilgan dusturni barobar deb e'tiqod qilishlik bu shirkdir, birodarlar. Alloh subhanahu va taoloning Qur'oni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning izohlab bergan hadislari bu haqiqatda bu dustur, lekin bu dusturga boshqalarning dusturi ham to'g'ri keladi, barobar keladi deb e'tiqod qilsa bu shirkdir. Alloh subhanahu va taologa ibodatni qilib va boshqaga ham ibodat qilishlikdir. Shuning uchun takror aytamiz, agar bir kishi tavhidni o'zida, tavhidul ibada, ya'ni ibodatni faqat Alloh subhanahu va taoloning o'zigagina qilishlik sifatini topmasdan o'zini hayotida har qancha kechasi yig'lab ibodat qilgan bo'lsin, shirk agar unda topiladigan bo'lsa, uning ahli jahannam ekanligida shak shubha yo'qdir, birodarlar. Shuning uchun biz hayotimizning hamma o'zi asosiy qurilishligi, vujudga kelishlik, Alloh subhanahu va taoloning bizni yaratishligidan hamma maqsad o'zigagina ibodat qilishligimiz uchun yaratdi. Va ma xalaqatul jinna val insa illa liya'budun. Alloh subhanahu va taolo har bir ummatga payg'ambar jo'natdi, Allohga ibodat qilinglar va tog'utdan chetlaninglar. Tog'ut na'ubida min dunillah. Allohdan boshqa ibodat qilib sig'inilgan narsa hammasini atini tog'ut deydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning olib kelgan risolatlari mana shu tog'utni parchalashlikka e'lon bo'ldi. Bu tog'utning hamma suratlarini parchaladi. Ya'ni odamlar o'zlarining hayotlariga o'zlariga bir manhaj yo'llar qurib olgan edi. Mana bu tog'utni parchaladilar. La ilaha illalloh kalimasi bilan. Odamlar o'zlariga yakka Alloh uchun qurilgan Ka'bai muazzamada 360 ta but bor edi. Bu butlar birodarlar, ular bu toshga ibodat qilamiz deyishmasdi. Bu toshlar o'zlarining tarixlarida, ya'ni umuman bashariyat tarixida o'tgan ulug' solih kishilarning ramzidi. Lot, Uzzo, Manot bular hammasi va kanallat rajulun yalittu sabiqa ila al-hujjat. Lot hojilar kelgan vaqtda ularga butun talqonni uyutib beradigan latta yalittu, ya'ni uyutib berish uyutib beradigan bir solih bir kishining nomi edi. Shu odam hojilarni
ochlik holatlarida sizlarning xizmatida bo'lganligi uchun u odam ulug' odam edi-da, shu odamni ramzini qilishib, shunga keyin suratlarini saqlab qolib, keyingi avlod esdan chiqarib ibodat qilganlar. Hozirgi odamlarga ham biror bir toshdan yo bir narsadan biror bir shakl qilib olgan bo'lsa, u o'tgan tarixdagi o'tgan katta kishilarning bir ramzi. Haqiqatda ham aksarlari ba'zilari solih kishilar bo'lgan. Ibodatli bo'lgan, ba'zi ajnabiy millatlarniki o'zi qosi bo'lgan bo'lsa ham. Biz bu toshga sig'inmaymiz deydi. Ana shu kishilarni biz eslaymiz deydi. Mana shu eslashlik bilan o'ziga xos bir an'analar vujudga kelgan, shu toshni atrofida o'ziga xos bir urf-odatlar tashkil qilingan, mana bu narsa asosiy shirkdir. Shuning uchun biz shirk amalini o'tgan ummatlardagi solih odamlarning ramzini shakllab olishlik bilan uni hurmat ko'rsatishlik bilan biz buni shirkmas deb aytishlikka hech qanday haqqimiz yo'qdir birodarlar. Qur'oni Karimda har bir rakatda biz g'ayril mag'bubi alayhim va laddolin deb duo qilamiz. Al-mag'bubi alayhim. Ulamolar ki bilishgan. Tavhid nima? Shirk nima? Bilishgan. Lekin islom nima? Kufr nima? Bilishgan. Shariat nimaga buyuriydi? Buni bilishgan. Qaysi narsalardan qaytargan? Buni bilishgan. Mana shu narsalarni bilib amal qilmagan olimlar al-maqbubi alayhim Alloh subhanahu va taolo tarafidan g'azablangan kishilardir. Shunaqa olimlardan bo'lib qolmaylik deb har namozimizda panoh istaymiz. Abdolning bo'lsa johil obidlar. Ilm yo'q. Lekin yig'laydi, nafr ro'zalar tutadi, sadaqotlar qiladi, lekin johil. Johillik agar qaysi ummatda vujudga kelsa, u ummat barbod bo'ladi, birodarlar. Masalan, ilm, shariat ilmi ummat o'rtasida vujudga kelmasa, harom narsani farqini qilmaydi. Mahramlar kim? Nomahramlar kim bilmaydi. Yig'lab o'tirgan soatida gunohlar bo'lib o'taveradi. Shariat ilmi bo'lmasa, odamlar qilayotgan amallarini asli ma'nosini mutlaqo bilmaydi. Ba'zi bir g'ayri dinlar o'rtasidagi vujudga kelib qolgan ba'zi odatlar ham mana shu islomning olib kelgan yo'lini ta'siri ostida saqlanib qolgan. Masalan, mahram nomahram haqida qayerdan mahram nomahram vujudga kelgan? Nima uchun odamlar nikohlanganda singlisiga nikohlanmaydi? Yoki nima uchun boshqa mahramlarga nikohlanmaydi? Buni shariat man qilganligi uchun nikohlanishmaydi. U g'ayri dinlar ham, islomni masxara qilayotganlar ham bunga nikohlanishmaydi. Nima uchun? Islomning mana bu mahramlarga ko'rsatgan hurmati orqasida shu sezmagan holatda bu ta'sir bo'lganligidan shundaydir. Ba'zi g'ayri dinlar aytishi mumkinki, singlisiga nisbatan hurmat ko'rsatganligidan shunday nikoh mumkin emas deyish mumkin. Unda bo'lsa nima uchun ammasini qiziga hurmat ko'rsatmaydi? Nima uchun xolasini qiziga hurmat ko'rsatmaydi? Nima uchun amakisini qiziga hurmat ko'rsatmaydi? Nima uchun o'zining akalarini, mana tog'alarini qizlariga nisbatan, akasi emas, tog'asini qiziga nisbatan hurmat ko'rsatmaydi? Albatta, akasini qizlari jiyanlari mahram bo'ladi o'ziga. Mana bu narsalar hammasi, demak, shariatning qonuniga bo'ysunmaslik bu iymondan chiqarishligini mana bu hukmlar bizga ko'rsatadi. Shariat bu namoz o'qish, roza tutish, yoyinki zakot berishlik o'ziga cheklanmaganligidan hayotda bir o'ziga xos bir ilohiy bir qonun borki, bu qonunga musulmonlar modoniki iymonni da'vo qilsa bo'ysunishga majburdir ular. Iymon La ilaha illalloh, ya'ni Allohdan boshqa sig'iniladigan ma'bud yo'q degan so'zning ma'nosi Alloh chiqargan
yuborgan dusturga, qonunga amal qilaman. Faqat shu amal qilishlik bilan shu Allohni o'zgagina sig'inaman. Sig'iniladigan zot yagona Allohdir. Bu biror bir inson emas-ku, u inson kim bo'lishligidan qat'iy nazar. Payg'ambarlar Alloh tarafidan risolatni olib kelishdilar. Ular o'zlarini tarafidan biror bir qonun chiqarishmadilar. Alloh tarafidan bo'lgan qonunni ijro qilishdilar xolos. Xalifalar ham ular Alloh tarafidan payg'ambarlar olib kelgan qonunni ijro qiluvchi kishilardir. Xalqlar har qancha ko'p bo'lishligidan qat'iy nazar, yer kurrasidagi hamma xalq to'plangan holatda bitta hayotdagi qonunni chiqarishlikka islom nuqtai nazaridan haqqi yo'qdir. Modamiki iymonni da'vo qildi. Agar kimda-kim shu iymonni da'vo qilsa, uning haqqi yo'qdir. Mabodo bir odam odam tarafidan bo'lgan qonunni qabul qilishligi la ilaha illalloh kalimasiga ziddir, sig'inishlikni insonga qilgandir. Shuning uchun biz la ilaha illalloh kalimasini qalbini xolis qalbidan aytishlik bilan jannatga kiradi, agarchi tog' gunohlari bo'lsa ham. Ya ibn Adam, law ataytani bi tirobil ardi zunuban la tushriku bi shay'an la ataytuka bitirobil ardi mag'firatan. Ey inson farzandi, agar meni huzurimga yer qobig'i to'la gunoh bilan kelsang, menga hech bir narsani sharik qilmagan holatda men seni oldinga yer qobig'i to'la mag'firat bilan ro'baro' bo'laman dedi. Ammo shirk bilan ro'baro' bo'lsa, Alloh subhanahu va taologa Alloh saqlasin, hamma yo'g'i ko'rinishda biz odamlar istiloh bilan aytamiz. Islom istilohi bilan emas. Ibodat shakli bo'ladigan bo'lsa, u mutlaqo ibodat emas islom istilohida. Odamlar aytgan istilohda ibodat bo'lsa ham, shirk amali birga bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo kechirmaydi. Uning ahli jahannam ekanligida shak shubha yo'qdir. Islomni shunday biz tushunmoqligimiz kerak. La ilaha illalloh kalimasini aytishligimiz qalbimizdan bo'lishligi mana bunday suratda bo'lishi kerak. Ibodatning boshqa ma'nolarini biz avvalgi darslarimizda aytganligimizdan cheklanamiz. Shu la ilaha illalloh bu urvatul misqo mustahkam bir asosdir. Mustahkam halqadir. La ilaha illalloh bu kalimatu taqvodir shu. La ilaha illalloh bu millati Ibrohimdir. La ilaha illalloh Alloh subhanahu va taolo qiyomatgacha bo'lgan bashariyatga mana shu kalimaga sodiq bo'lib qolishlikka buyurdi. La ilaha illalloh kalimasi insonligina emas, balki inson va jinni shu kalimaga amal qilishlik uchun Alloh subhanahu va taolo yaratdi. Shuning uchun biz vujudga keldik. Alloh subhanahu va taolo biror bizni yaratishlikka hojati yo'q edi. Biror bir dunyoda bir kam narsa yo'q ediki, shuni bashariyat bir to'ldirib qo'yishlik uchun. Alloh subhanahu va taolo o'zining ma'bud bir haq ekanligini isbotlab, mana bunga amal qilishlik, la ilaha illalloh kalimasiga amal qilishlik uchun inson va jin toifasini yaratdi. Va bu ibodatning samarasi ya Alloh subhanahu va taolo jannatni va'da qildi. Bu ibodatdan bosh topganlarni jahannam bilan ularga jahannamni xabarini berdi. Alloh subhanahu va taolo innalloha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zalika bi annalloha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Alloh subhanahu va taolo mana bu ikki oyatda odamlar o'zlarining hodagi holatini o'zgartirishmasa, ularning holatini Alloh o'zgartirmasligini aytdi. Ya'ni avvalgi oyatda innalloha la yughayyiru ma biqaumin deb ta'yirni o'ziga nisbat berganda qavm kalimasini ikki oyatda ham iste'mol qildi. Ya'ni ijtimoiy holatni o'zgartirish Alloh subhanahu va taoloning ixtiyorida ekanligini bildirdi. Hatto yughayyiru ma bi anfusihim bilan taqdirni nisbatini insonlarga berganda u o'zgartiriladigan narsani shaxslariga bog'ladi. Ya'ni insonlar o'zlarining shaxsiy shaxslardagi holatni isloh qilishmasalar, ya'ni har bir odam fardiy holatda o'zini o'nglashmasalar
Alloh subhanahu va taolo ularning ijtimoiy holatini o'zgartirmaydi dedi. Biz bunda o'zimizga birinchi xulosa, shaxsiy holatni o'zgartirish bizning ixtiyorimizda ekanligini bilmoqligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo har bir kishini o'zini tarbiyalab o'zgartirish ixtiyorini o'zga berdi. Agar bu ixtiyor bo'lmaganda tag'yirning nisbati insonlarga berilgan bo'lmasdi. Demak, insonlar o'zlarini o'zgartirmoqlari kerak. Har birlari o'zining shaxsiy ahvolida islom nimani buyurgan bo'lsa, qilmoqligi kerak. O'zining oilaviy ahvolida o'zining nimaga Alloh subhanahu va taolo buyurgan buni qilmoqligi kerak. Agar shuni qilsa, Alloh subhanahu va taolo shaxslardan tashkil topgan, oilalardan tashkil topgan ijtimoiy holatni Alloh subhanahu va taolo o'zgartiradi. Xulosaning ikkinchisi o'zimizning o'zgartirishlik birinchi xulosa o'zimizga Alloh subhanahu va taolo ixtiyor bergan bo'lsa, ijtimoiy holatni o'zgartirishlikda bizga ixtiyorni bermadi. Biz ijtimoiy holatda xalqlarning hammasini ulfat qilishlikni Alloh subhanahu va taolo nisbatini bizga bermadi. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim, walakinna Alloh allafa baynahum. Agar yer yuzidagi hamma narsani sarf qilganingizda ya Rasululloh, agar tamomiy odamlarni siz shu moli davlatni yer yuzidagi hamma narsani sarf qilganingizda ulfat qila olmasdingiz. Lekin Alloh ulfat qildi islom bilan. Islom nima edi? Islom buyurganida har bir kishi o'zining o'zgartirishlikka. O'zini o'zgartirishlik bilan Alloh subhanahu va taolo ularning ijtimoiy holatini o'zgartirgan. Shuning uchun qaysi bir yo'l ijtimoiy holatni oldin o'zgartirib olib turib, shaxslarni keyin tarbiya qilaman desa, bu bir islomdan boshqa yo'lni da'vodir. Va man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu. Islomdan boshqa yo'lni talab qilgan odamdan Alloh subhanahu va taolo ko'rinishda har qanday chiroyli bo'lsa ham qabul qilmaydi. Unda ham mutlaqo qabul qilinmaydi. Hatto va man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu de isnodini Alloh subhanahu va taolo o'ziga nisbat berishlikdan ham tortindi. Ya'ni kim islomdan boshqa yo'lni qabul qilgan bo'lsa, talab qilgan bo'lsa, Alloh qabul qilmaydi ham demadi. Alloh taolo uni qabul qilmaslik ro'barasiga ham kelmaydi. Falan yuqbala minhu undan mutlaqo qabul qilinmaydi. Uni Alloh subhanahu va taolo qabul qilmaydi deyishlik ham noloyiqdir. Mana bu narsani bilaylikki, mutlaqo qabul qilinmaydi. U majhul suratda qolaveradi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yo'lini da'vo qilar ekanmiz, biz shaxsiy holatni o'zgartirishga harakat qilmoqligimiz kerak. Misolini aytib o'tganimizdek, yana shu yerda takrorlaymiz. Bir podshoh bir hovuzni sutdan bir hovuz qilmoqchi bo'lib, aksar podshohlar taraf kasalligiga giriftor bo'ladi. Ya'ni maishat kasalligiga giriftor bo'ladi. Bir sutdan bo'lgan bir hovuzni tashkil qilishlik uchun o'z qo'l ostidagi kishilarning har biriga bir kasadan sut kelishlikka buyruq qiladi. Bu sutni olib kelgan kelishlik uchun xalqlar kishilar o'yladiki, bir kishi o'yladiki, masalan, men shuncha odamni ichida bir kasa suv olib borishligim hech qanday bir bu sutni suv aralashganligiga hech ham bilinmaydi dedi-da, har bir odam shunday xayol bilan bir kasadan suv olib keldi. Ehtimol podshoh qarasa, suvdan bo'lgan hovuz vujudga keltirdi. Shaxsiy o'zini bizda ham shu fikr borki, meni o'nglanmasligim bu jamiyatga zarar qilmaydi. Agar bu odamlar o'nglanganda men shu vaqtda o'nglangan bo'lardim deb hamma shunday deb e'tiqod qiladi. Men o'zimni tarbiya qilishligim hech qanday bu jamiyatga ta'sir ko'rsatolmaydi deydida, hammani qalbiga shu bo'lib, hamma fasod bo'lib, jamiyat fasod bo'lib yuraveradi. Ana shuning uchun xuddi misoli shunga o'xshaydi. Islomiy jamiyatni Alloh subhanahu va taolo ijtimoiy holatni o'zgartirishlikni, shaxsiy holatlarini odamlar o'zgartirishligining samara mukofot qilib berishligini va'da qilyapti. Shuning uchun ba'zi bir o'rtada bir savollar bo'lganligi sababli bizning o'zimizni
shaxsiy holatlarimizni o'zgartirish haqidagi ba'zi bir darslarni aytgan bo'lsak ham, ba'zi bir savollar bo'lganligi sababli shu savolga bir qisqacha bir javob qilib hozirgi darsimizni o'tkazamiz. Alloh subhanahu va taolo oilani juda bir mo'tabar narsa deb e'tibor qildi. Oila Alloh subhanahu va taoloning kalomida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadis muboraklarida juda katta e'tiborda turadigan kichkina bir mamlakatchadir. Bu oilaga Qur'oni Karimda ko'p oyatlar oila nizomini tartiblashlikka bag'ishlangan. Lekin moddiy falsafada oila islomga mutlaqo zid fikrdadir. Moddiy falsafa oila odamning fikrini faqat oilasi haqida o'ylaydigan qilib toraytirib qo'yadi deb oila qurishlikni xato deb e'lon qilgan. Lekin bu siz bilan biz ko'rib yashagan ozgina tarixdagi bu zohirdagi bularning o'zlarini istilohida aytilgan nikohlar nikohga qattiq turishgan albatta. Lekin nikoh emas o'zlarining istilohiy o'zlarini ma'lum bir qog'ozga bog'langan bog'lanishlari bu narsa vaqtincha deb e'tibor qilingan birodarlar. Bularning o'zi asl moddiy falsafa rahbarlarining fikri oila odamning fikrini toraytiradi degan. Oila qurishlik xato deb e'lon qilingan. Islom mutlaqo oilani aks holda eng mo'tabar bir yo'l deydi. Oila jamiyat binosining birinchi g'ishti hisoblanadi. Bu g'isht agar birinchi g'isht noto'g'ri qo'yilsa, imorat har qancha baland bo'lsa ham keyin noto'g'riligicha qolaveradi. Shuning uchun oilaning o'ziga xos bir yo'llari bor. Turmush qurilgandan keyin turmush ikki tarafning muhabbati asosida quriladi. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan ikkovi tarafdan ba'zi vaqtlarda ajralish vujudga keladi. Turmush qurayotgan vaqtda bu niyat bo'lmaydi. Undagi farzand qoladi. Farzandni ota onadan Alloh subhanahu va taolo o'zining mehribonligini ko'rsatadida mana bu oyatlar val validatu yurdi'na avladahunna hawlayni kamilayni liman arada an yutimma ar-rida'a. Farzand vujudga keldi, tug'ildi. Oilada ajralish vujudga keldi. Alloh subhanahu va taolo bu farzandni o'zining kafolatiga oladi. Onalar ixtiyorli emas. Ona val validatu yurdi'na avladahunna. O'g'ilni, qizni, farzandlarini emizadi. Ko'ksidan sut beradi. Havlayni kamilayni 2 yil to'la muddatda. Bu sut berish muddatini komil qilishlikni maqsad qilgan kishilarga. 2 yil to'la majbur bolani ko'ksidan sut berishlikka. Ixtiyorli emas. Suol shadiki, bu bolaning vujudga kelishligida ota ham sabab ediyu. Ota rohati bilan yuraveradimi? Ona 2 yil ko'ksidan sut berishligi 2 yilgacha ro'zg'or qilishlikdan mahrumligiga ham dalolat qiladi birodarlar. Va alal mavludi lahu rizquhunna va kisvatuhunna bil ma'ruf. Otaga ayollarni yedirish va kiydirishlikdir. Otaga Alloh subhanahu va taolo vazifa qildi o'ziga muvofiq bo'lgan amalni yedirish va kiydirishlik. Chunki bu farzandning vujudga kelishida u sharikdir. Lekin bu yerda ona farzandga qarayotgan bo'lib ota uni yedirib kiydirishlik vazifasini yuklangandan keyin La tukallafu nafsun illa vus'aha. Ikkovga ham toqatidagi narsani buyurildi. Otaga aytilmadiki, sen shunga sut berasan demadi. U bolani ko'tarib yurib, sut beradigan ayollarni sedion qilib qo'ymadi. Ayolni buyurmadiki, sen bu yedirib kiydirasan deb toqatidan tashqari narsaga buyurmadi islom. Toqatidagi narsaga taklif qilindi.
La tubarra validatun bi validiha va la mavludun lahu bi validihi. Shu suratda ayollar bolaning otani mehridan foydalanib turib, ko'p rizq, ko'p kiyim-kechak talab qilib, otani zararlantirilmaydi. Onani ham zararlantirilmaydiki, buni baribir qo'yib qo'ysam, rizqlantirsam ham va kiydirsam ham, kiydirmasam ham baribir bolasiga qaraydi degan fikr bilan onani ham zararlantirilmaydi. Qur'oni Karim juda qisqa oyatlarda hamma shu oiladagi nizomni bayon qilib beryapti. Qonun birodarlar ittifoqli vaqtida kelmaydi. Hech eshitganmisizki ikkita ittifoq oilani kelib bizni haqqimizni bir aytib bering bu meni haqqimni tortib olyapti deganini eshitganmisiz? Ittifoqli muhabbat davom etayotganda biror odam qonunga hojat tushmaydi. Ittifoqlik bilan ketaveradi oila. Lekin qonun kelishmovchilik vujudga kelganda kerak bo'ladi. Va alal varisi misl zalik. Endi ota vafot qilib ketsa, bu farzandga qarashlik merosxo'rlarda ham davom etadi. Merosxo'rlar shu bolaning otasi bajaradigan vazifani bajarib yuradi. Ana islom oila haqida juda ko'p narsalarni rioya qilganligidan bitta bir nizomdir shu. Va shu nizomlardan bittasi Alloh subhanahu va taolo mu'min kishilarni ajnabiya ayollardan ko'zini yumishlikka, quyi qilishlikka buyuradi. Va mu'mina ayollarni ham ajnabiy erkaklardan ko'zini past, ya'ni quyi qilishlikka buyuradi. Kulli mu'minina yaghuddu min absarihim va yahsabu furujahum. Mu'min kishilarga ayting, ko'zlarini quyi qilsin va avratlarini saqlasin. Zalika azkalahum, bu narsa ular uchun manfaatli, pokizaroq. Qalblarining toza bo'lishlikka bu pokizaroqdir. Va kulli mu'minati yaghuddu min absarihim. Mu'mina ayollarga ayting, ular ko'zlarini quyi qilsin va yahrabna furujahunna, avratlarini saqlasin va la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, zinatlarini oshkor bo'lganlari mustasno boshqa zinatlarini bekitsin. Oshkor bo'lganlari qo'lidagi uzuk va quloqidagi sirg'alar va mabodo bir oyog'ini barmog'iga biror bir ziynat qilgan bo'lsa, ba'zi xalqlarda shu odat bo'lar ekan, mana bu narsalari ma'zu haromning ham mustasnodir. Bularni iloji yo'qligidan, qo'li birni ko'p iste'mol qilib ba'zi narsalarda ishlatganligidan bu ziynat ko'rinib qolsa, Alloh subhanahu va taolo buni uzr bayon qilyapti. Va liyabridna bi khumurihim ala juyubihim, ro'mollarini yoqalariga tashlasin. Odatda yoqalar bo'yinlarga yoqa qilinmasligi sababli keng bo'lganligi uchun ro'molni tashab yurishlik bi o'zining fitnaga sabab bo'ladigan joylarni bekitishligiga ro'mol sabab bo'ladi. Ziynatlarini maxsus odamlargagina ko'rsatsin deb Alloh subhanahu va taolo mahramlarni bizga bayon qilyapti. Islom ayollarini tabiatini ziynatlanadigan qilib yaratdi. Bu tabiatni kerakli o'rinlarga ziynatlanishlikni ibodat deb sanadi. Abdulloh ibn Abbos birga bu er kishilarga ayol kishilarning ustida haqqi bor, ayollarning er ustida haqqi bor degan oyatda aytgan ekanlarki, inni atazayyanu li zawjati kama uhibbu an tatazayyana li degan ekan. Men ayolimga pokiza kiyinib ro'baro bo'lishligini yaxshi ko'raman. Xuddi uni haqqi borligi uchun. Uni men o'zimga pokiza kiyinib, ziynatlanib ko'rinishligini yaxshi ko'rganimda degan ekanlar. Shu oyat sababli degan ekanlar. Ayollarning ham er kishida haqqi bor, er kishining ayollarda haqqi bor oyatini ma'nosi bitta shu deb aytgan ekanlar. Ziynatlanishlikni tabiat qilib yaratdi. Taqinchoq va ziynatlarni yaxshi ko'radigan tabiat bilan yaratdi va ularning kimlarga bu ziynatlarni ko'rsatishligini ham bayon qildi. Islom ayollari boshqa ajnabiy xalqlar o'ylamasinki, islom ayollari ziynatlanishligini bilmaydi deb.
İslam ayollari agar haqiqiy islomni bilsa, ular ziynatlanishligini biladi, lekin halolga ziynatlanishligini biladi. Haromga ular haqiqatda ziynatlanishligini bilmaydi. Bilishlik ularning axloqidan bo'lmasligi kerak. Haromda ziynatlanishlik boshqa bir millatlarning odatidir. Ularni mana ko'rasizki, haromga juda ham ziynatlanishlikka mohira, ammo halolga bo'lsa eski bir chipta qopga o'ralgandek ko'rinishadi. Lekin ming afsuski, musulmon ayollarga ham ajnabiy xalqlarning ta'siri o'tgan. Ularning o'zlari boshqa joylarga chiqib ketayotganda hamma chiptalari bilan chiqishadi. Uyga kelganda halol ziynatlanadigan o'rinlarda nihoyatda bir xarob holatda yurishadi. Mana bu ajnabiy xalqlarning ko'p odatlari bizga o'tgandek qatoridagi o'tgan odatlardan bittasidir. Qur'oni Karim ziynatlarning kimga ko'rsatishligi haqida. Birinchi, illa li bu'ulatihinna. Turmush o'rtoqlariga ziynatlarni ko'rsatsin. Chunki turmush o'rtog'iga ayol kishining ziynatini ko'rsatishlik hayotining muhabbat bilan davom etishligiga sabab bo'ladi. O'zining oilasini yaxshi holatda ko'rishlik uning muhabbatini ziyoda qilishligi bilan birga va yana u o'zining marhamatini o'zining oilasida ko'rishlik bilan quvonadi. Uning nafaqalarini hammasini ko'rib turishlik bilan quvonadi. Aw abaihinna. Ota-onalariga. Ko'proq deydi biz, albatta onasiga o'zining ziynati bilan ko'rinishlik bu ayol kishiga mutlaqo mumkin. Dadalariga ziynatlarini ko'rsatsin. Chunki ota o'zining qizini ziynat bilan ko'rganligi bilan, uning yaxshi holatda ko'rishlik bilan uning qalbida quvonch paydo bo'ladi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo mana bu quvonchni, hayotning pokiza quvonchini davom etishligini xohlaydi. Aw abai bu'ulatihinna. Turmush o'rtoqlarining dadalariga, ya'ni qaynotalariga o'zining ziynatlarini ko'rsatsa. Bu narsa haqiqatda ham islomni tushungan qaynota bu narsa quvonadiki o'zining kelinini nihoyatda pokiza yurganligini ko'rishlik bilan quvonadi. Agar mabodo xarobroq bir holatda ko'rsa, u bir xijolatlik oladiki, unga beparvo holatda turganligiga birdan ham men beparvo turgan odam qilib ko'rsatilyapman deb ham bir tomondan xijolatlik oladi. Alloh subhanahu va taolo bizlarning tabiatlarimizni juda ham o'zimizni yaratgan, yaratganini tabiatini yaxshi biladi. Qaynota, ya'ni turmush o'rtog'i, ayolning turmush o'rtog'ini dadasi albatta ziynatli holatda ko'rishligini bilan xursand bo'ladi. Lekin ba'zi bir mustasno bo'lgan suratda mabodo biror bir yomon qarashlar bilan fikri sahih bo'lmaganlar yomon ko'rishligi mumkin. Abnaihinna, ayollar o'zlarining farzandlariga ziynatlarni ko'rsatdi. Farzandlari o'zining onasini pokiza kiyinganligini, ozoda kiyinganligini ziynatli holatda ko'rishligi bilan farzandning quvonchi ziyoda bo'ladi. Chunki farzand ham nafaqa o'zining ota-onasiga nafaqa berib turadigan kishidir. O'zining nafaqasini va onasining doim yaxshi holatda ko'rishligi bilan quvonch paydo bo'ladi. Aw abna'i bu'ulatihinna, yo turmush o'rtoqlarining farzandlari, ya'ni o'gay o'g'illari. Bir kishining farzandlari bo'lsa, oilasidan keyin uylangan bo'lsa, u ayolga nisbatan bu farzandlar o'gay bola bo'lsa, ayol kishi o'zining o'gay farzandlariga ziynatini ko'rsatishlik bu farzand xuddi o'zining farzandidek, bu ham quvonch bildiradi. Demak, ziynatlarni ko'rsatishlikka Alloh subhanahu va taolo ruxsat berdi. Aw ikhwanihinna, aka-ukalariga. Aka-uka albatta o'zining opasi yo singlisini yaxshi holatda ko'rishligi bilan quvonadi. Aw bani ikhwanihinna, yonki aka-ukalarining farzandlari, amma bo'lgan holatdagi jiyanlari. Bular nega ziynatini ko'rsatishlik? Islom shariati buni ruxsat beradi. Jiyanlar o'zining ammalarini yaxshi holatda ko'rishligi bilan ularning qalbida hech qanday bir buzuq fikr paydo bo'lmaydi. Albani axovatihinna, yo xola bo'lgan suratdagi jiyanlari.
o'zining ayol kishi ota ukalarining farzandlariga ziynatlarni ko'rsatishiga ruxsat berdi. Avnisa ihinna kalimasi hammamizning diqqatimizni o'ziga tortishligi kerakki, mushrika, kofira, behayo ayollarga o'zining ziynatlarini ko'rsatishlikdan islom man qiladi birodarlar. O'zining ba'zi a'zolarini ayollar bu hayosiz mushrika kofira ayollar ko'rishligi bilan boshqalarga uni sifatlashligi bilan uning axloqan buzilishligiga, ular bilan doim yurishlik axloqan buzilib qolishligiga sabab bo'ladi. Bu oyatning tafsirida ba'zi mufassirlar aytishganlarki, avnisa ihinda faqat mushrika kofira ayollargina emas, balki o'zini musulmonman deb da'vo qilgan fohisha ayollardan ham o'zini ziynatlarini bekitib chetga olishlikka ma'mur edi. Chunki ularning axloqsizliklari bularga o'tadi degan. Birodarlar, mana bu joyda amma malakat aymanuhunna ay tabi'ina ghayru ulil irbati min ar-rijali aw istisli allazina lam yadhharu ala awratin nisa. Yerda bayon qilingan oyatlarda bittasi qul ostida xizmatkor bo'lib turgan. Agar ayol kishi sayyida bo'lsa, uning qul ostida quli bo'lsa, mana bulardan o'zini ziynatini bekitishlik harak bo'ladi-da, bulardan ziynatini bekitmaydi. Ami tabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijal, ya'ni o'zini ba'zi bir er kishilik xususiyati yo'q bo'lgan, ya'ni erkaklik xususiyati yo'q bo'lgan ba'zi bir uylarda xizmat qilib yuradigan shunaqa kishilardan ham chetda va omaslikka islom ruxsat beradi. Undan tashqari go'dak bolalar, ya'ni kamolot yoshiga yetmagan bolalardan ziynatlarini bekitmaslikka islom ruxsat beradi. Mana bu o'rinda bizning oilalarimizdagi bizga bir savollar bo'lganligi sababli shu oyatni biz bayon qilib beryapmiz, javobni umumiy qilib. Ayollarga nisbatan amaki tog'alari hammasi mahram birodarlar. Lekin kuyovining amakisi tog'alari va kuyovining aka-ukalari va o'zining kuyovining jiyanlari bular hech qachon mahram emas birodarlar. Mana bu narsani bilib qo'ymoqligimiz kerak. Bularga ziynatlarni ko'rsatishlikdan man qilingan. Bular bu ziynatlarni ko'rsatmaslik ularga behurmatlik emas birodarlar. Bizi davrimizdagi ayol kishining erkak kishi kirgan vaqtda kutib olmasligi shu odamlarga nisbatan behurmatlik degan bir falsafada o'sib qolganligi uchun shu ta'sir ostida birodarlar mahallalar shu ayollarga mahram bo'lib ketavergan. Ha bu o'zimizning mahallamiz odamida deydi. Undan ham qizig'i shuki, biror bir musulmon kishi kelayotgan bo'lsa o'zini chetga oladi. Ammo mushrika, kofir, mushrik yo kofir, dinsiz ajnabiy odam kelsa, bu kofir deydi. O'zi aslida ehtiyot bo'lishni shu kofirdan ehtiyot bo'lish kerak. U gunohni bilmaydi, birodarlar. Undan ham tashqari, biz dinni, islomni o'zining yo'li deb tan olmaganlar bilan gaplashmaymiz. Islom bizning yo'limiz. Islomni nima buyursa qilaman degan kishilarga shu so'zimizni aytamiz. Ba'zi bir kishilar ta'lim beradi. Ko'p bolalarni ta'lim berib, Qur'on o'rgatadi va unga ba'zi darslardan beradi. Berishligi bilan oilasi ularga ummul mu'minin deb qolaveradi, birodarlar. Shuning bilan hech hali bolalar kamolatga yetganlari ham bemalol shu ustozini o'g'li bilan, ayoli bilan gaplashib so'rashib shunda yuraveradi. Ummul mu'minin, bu onalarning manzilatida o'zlarini deydi. Hech qachon onam bo'lmaydi, birodarlar. Ming marta onasi desam onasi bo'lmaydi hech qachon. Qur'oni Karim ba'zi bir tarbiya qilgan bolalarni o'zini o'g'li deydi. Jahiliyat davrida mutabanno, ya'ni baqvalingan bola haqiqiy boladan baland martabada turadi. Zayd ibn Harisa Zayd ibn Muhammad deb nomlanadi. Ya'ni Zayd ibn Harisa, Harisaning o'g'li Zayd radhiyallohu anhu ulug' sahobalardan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam eng yaxshi ko'rgan kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tutingan o'g'li edi. Alloh subhanahu va taolo suri Ahzobda va ma ja'ala ad'iyakum abna'akum. Sizlarning tutingan o'g'lilarni haqiqiy o'g'lilar qilgani yo'q. Bu haqiqiy o'g'limiz deganinglar zalika qawlukum bi afwahikum. Bu sizlar Ammadning o'g'li Zayd deb nomlangan Zayd ibn Harisa dadasiga nisbat beradi dedilar. Zayd ibn Harisa bo'ldi. Bu bir kishi bir odamlarga ta'lim berishligi juda ulug' ish.
Lekin bu ulug' ish bilan uning masalan farzandlariga buni oilasi ummul mu'minin deb qolmaydi birodarlar. Birodar, qadirdon birodar, lekin bu qadirdonligi bilan oilasiga mahram bo'lib qolmaydi uni. Mana bu narsalar bizga g'ayri dinlardan kirib kelgan ta'sirdir. To'g'ri, bu so'zni aytishlik bilan ko'p odam juda bir xarajlanib qolishligi mumkin. Nihoyatda bir og'ir bir holat bu degan juda ko'p narsa, lekin bu og'ir holat o'zidan kelgani yo'q birodarlar. Bizdagi hayoni yo'qotishlik uchun joylar hammasi avvaldan juda yuz yillardan beri bu ishlab kelingan birodarlar. Joylar ilgari mehmonxona alohida ichki tashqi bo'lgan. Ota-onalar bu narsani rioyatini qilishgan, farzandlarini hammasini ro'zg'orlantirish bu narsalarda rioyatini qilingan. Lekin bu narsalar bizning majburiy bir holatiki iloji yo'q bo'ladigan holatlar qurilib qolgan. Shuning uchun baribir biz oilaviy ahvolda o'zimizni, shaxsiy ahvolimizni nihoyat darajada tarbiyalashlikka, o'nglashlikka muhtojmiz, birodarlar. Birodarlar tarafidan 3-4 xil xatlar kelgan ekan, men shu darsimizning mavzusida ba'zi bir mahramlarni aytib o'tishligimiz, bu bizi o'zimizning zaifligimizdan paydo bo'lgan, birodarlar. Mana islom diyorlariga borilsa, hamma aka-ukalar bir-birlariga juda hurmatda baland, lekin oilalar alohida ular o'tirishadi. Mabodo biz xarajlanib qiynalayotgan bo'lsak, bu ham o'zi zaifligimizdan gapiryapti. Shunaqa vaqtda uni istiqbol qilib kelish, kelinga biror bir so'z aytishlikka mabodo javob savol javob qilishlikka, parda orqasidan javob savol qilishlikka ruxsat bo'lsa ham, hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning azvoji mutahharatlarga fala taqba'na bil qawli fayatma'a allazi fi qalbihi marad. Sizlar ovozingizni pardani orqasidan javob beringlar va buni boshqacha ovoz qilib gapirmanglar, o'zingizlarni odatiy ovozingizlar bilan javob qilinglar deydi. Bu ham savollarga javobki, ba'zan bir kishilar so'rashadilarki, uyda ayol kishi bo'lsa faqat erkak kishi tashqaridan chaqirsa nima javob qilishlik kerak? Deilganda, o'zining odatiy ovozini o'zgartirmasdan yo'qligini bildiruvchi kalima aytsa, albatta islom ruxsat beradi. Biz bunday har xil bir moddiy falsafada dinsiz hayotda yashaganligimiz uchun bu narsadan bir qiynalib xarajlanayotgan bo'lishimiz mumkin. Lekin baribir haqiqatni aytishimiz kerak, islom dini bizga shuni yo'llaydi. Mahramlar kimligini mana biz bayon qildik, birodarlar. Hammaga tushuntirilish kerak, ota-onalarga sekin astalik bilan tushuntirish kerak, bir islomning bir qulimiz. Islom nimani buyursa qilamiz. Islom qaytargan narsani biz qaytamiz. Lekin bu meni fikrim emas. Faqat Alloh subhanahu va taoloning bizga bergan ta'limi deb olamiz kerak. Sahobalarning fazilatlaridan Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning fazilatlariga mana kelgandik. Abdulloh ibn Mas'ud birinchi bor Qur'on Karimni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan keyin Makka mushriklariga ishtira olgan dovirak sahobalardandir. Ashab-i Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kuni cemlemiştiler, deyiştiler ki, bu Kureyş Kur'an'da işitmedi de. Bir aşkar ularga bir okup verilgenliğini işitmedi. İşte bir tahsirlanıp kalar mı deyikin degen fikir kılıştiler. Faman vacülün yusmi'uhum iyyahu. Kur'an'da kim iştirer kim bularga? Diğerlerde Abdullah ibn Mas'ud men iştiremen dediler. Qalu inna nakhshahum alayka. Biz korkamız sizden, sizi zayıfsız cismanan, zayıfsız sizi uruşadı. Diğerler innama nuridu raculan lehu ashiratun yamna'unahu min al-qawmi in araduhu. Bir karındaş uruhları köp bölgen kişini tallamakçıydik. Bunu mabada bir uruşmakçı, zarar yetkizmakçı olsa, himaye kıladiyan karındaş uruhluyum olsa. Diğerlerde da'uni fa inna Allah azza va jalla sayamna'uni. Meni o'z holimga qo'yinglar, Alloh azza va jalla meni himoya qiladi dedilar. Abdulloh ibn Mas'ud ertasiga bordilar-da, maqomi Ibrohimni oldiga choshgoh vaqtida yetib keldilar-da, Quraysh o'zlarining majlislarida kattalari o'tirishgan edi. Maqomi Ibrohim oldida o'tirdilar-da, Bismillahir Rahmanir Rahim deb baland ovoz bilan Ar-Rahman allamal Qur'on surasini boshlab o'qidilar. O'qib davom etdilar va o'rtada bir to'xtab, ta'ammul va bir fikrlaylar shu oyatlarni deb ularga xitob qo'ydilar. Bular bu Abdulloh ibn Mas'ud bu nima deyapti bizga?
deyishib Muhammad olib kelgan narsani o'qiyapti hozir, o'qiyotgan narsa shu Muhammad olib kelgan narsa deyishdi. Hammalari turishib urusha boshlashdi. Bu kishi to hollari qurib qolguncha to'xtamadilar shu kaltaga yetgan vaqtlarda. Keyin ashab-i kiramlar oldiga qaytib keldilar, yuzlari nihoyatda o'zgarib ketgan edi kaltaydi zarbasidan. Biz shundan qo'rquvdik-da deganlarda aytgan ekanlarki, "Ma kana a'da'ullohi ahrona alayya minhum al-ana va la in shi'tum la ughadiyannahum bi misliha." Allohning dushmanlari menga nihoyatda bee'tibor bo'ldi mana shu voqeadan keyin. Avvalda ozmoq haybat bo'lib turgan bo'lsa ham sham yo'qoldi degan ekanlar. Haqiqatda odam qo'rqib yurgan narsasiga bir kirib tushsa, qo'rqmay qoladi birodarlar. Agar xolasanglar yana ertalab yana boraman dedi. Bo'ladi ish, ular ya bir marta eshitirganing kifoya degan ish degan ekanlar sahobalar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Abdulloh ibn Mas'ud haqida ko'p so'zlar aytdilar. Shulardan ba'zisi Raditu li ummati ma radiya lahum ibn ummi abdin wa karihtu li ummati ma kariha laha ibn ummi abdin. Abdulloh ibn Mas'udni ibn ummi abd deb qo'yardilar. Abdulloh ibn Mas'ud nimani ummatimga ixtiyor qilsam, men ham shuni ixtiyor qildim degan ekanlar. Bundan ortiq insonga bir fazilat, ishonch bo'lmaydi, birodarlar. Nimani ummatimga xohlamasam, men ham shuni xohlamadim degan ekanlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, "Man ahabba an yaqra al-Qur'ana ghadban kama unzila falyaqra'uhu ala qira'ati ibn ummi ma'ud." Kim Qur'onni shunday xuddi nozil qilingandek yangi o'qishlikni maqsad qilib yaxshi ko'rsa, Abdulloh ibn Mas'udni o'qishiga o'xshagan qilib o'qisin degan ekanlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga xalifa qilingiz tayinlashganlarda xalifa qilmaganlar. Xalqlarning musulmonlarning shurosiga tashlab ketganlar. Aytgan ekanlarki, bir vaqtda la istakhlaftu ahadan min g'ayri mashvaratin la istakhlaftu ibn ummi abdin. Agar bemaslahat birovni xalifa qilmoqchi bo'lsam, Abdulloh ibn Mas'udni xalifa qilaman degan ekanlar. Abdulloh ibn Mas'ud vafotining xabari Abu Dardo radhiyallohu anhu ga xabari kelgan vaqtda aytgan ekanlarki, "Ma taraka ba'dahu mislahu", ya'ni "Ma turika ba'dahu mislahu". Abdulloh ibn Mas'uddan keyin Abdulloh ibn Mas'udga o'xshagan odam qolmadi degan ekanlar. Huzayfa ibn al-Yamoniyga savol qilishlarki, "Shu Abdulloh ibn odamlarning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga eng axloqda, hidoyat yo'lida ko'rsatishlikda eng yaqini kim deb aytib bering ey Huzayfa" deganlarda javob bergan shu kishidan biz odil shu kishiga quloq solib yursak deganlarda aytgan ekanlarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bu eng bu sohada o'xshagan kishi Abdulloh ibn Mas'ud degan ekanlar. Huzayfa ibn al-Yamoniy yana ba'zi rivoyatlarda aytgan ekanlarki, Abdulloh ibn Mas'udni faqat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga maslakda yurish, turish, hidoyat yo'llarida o'xshagan odamni ko'rmadim, hatto uyini devori deguncha. Uyini ichiga kirganda o'xshaydimi, o'xshamaydimi bilmayman degan ekanlar. Umar ibn Xattob xalifalik davrlarida maktub yo'lladilar. Maktub jo'natilgan o'rindagi kishilar maktubni ochib o'qishdilar. Assalomu alaykum deb maktubda shu yozilgan edi. Ammo ba'd fa inni qad ba'athtu ilaykum Ammaran amiran va Abdulloh mualliman va vaziran. Men Ammarni amir qilib jo'natdim sizlarga, Abdullohni muallim va ustoz va Ammarga vazir qilib jo'natdim. Va innahuma min mujaba'i ashabi Muhammadin. وَمِمَّنْ شَهِدَ بَدْرًا اسْمَعُوا لَهُمَا وَأَطِيعُوا وَقَدْ آثَرْتُكُمْ بِهِمَا عَلَى نَفْسِي. Muhammad alayhissalomning ashablarini tanlanganlardan, Badrda hozir bo'lganlardan, ikkovlarga quloq solinglar, itoat qilinglar. Men bu ikkovlarni yonimdan jildirmasdim, lekin o'zimdan ko'ra sizlarga ihsor qilib sizlarni afzal qilib jo'natdim shu dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qur'oni Karimni mukammal o'rganishlikni to'rt kishiga shu ta'limini to'rt kishiga topshirdilar. Xuzul Qur'ona min arba'a. Qur'onni to'rt kishidan olinglar dedilar. Minab ibn Mas'ud va Ubay ibn Ka'b va Mu'az ibn Jabal va Salim mavla Abi Hudayfa.
فقال عبد الله بن عمرو لا أزال أحبه بعدما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بدأ به قرآن ترك شدار إلى عبد الله بن مسعود أبي بن كعب معاذ بن جبل سالم مغلوف زيتا شكشدار ترى أولادان إلى ذلك عبد الله بن عمرو أيتدلر كي birinchi Abdulloh ibn Mas'udni boshlaganliklarida eshitganimdan keyin u kishini doim muhabbat qilib yurdim degan ekanlar. Abdulloh ibn Mas'udni nihoyatda oyoqlari ingichka nimjon kishi ekanlar. Kana yajtani siwakan min al-araq lin-nabiy sallallohu alayhi va sallam va kanat ar-riyah taqsa'uhu va kana fi saqiyatin diqqah قال فضحك القوم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي في يده لهما أثقل في الميزان من أحد عبد الله بن مسعود رسول الله صلى الله عليه وسلم قد دائم مسواكلارنا اشلت راتلا كنت مسواكلارنا اذن برجايلارد ساقلار اياق كيملارنا دائم كلارك كيت راتلا Rasulullah sallallohu alayhi va sallamni doim xizmatlarda bo'lgan. Bu kishi misvakni Arab daraxti bor, Iroq, shajaratul Iroq deyiladi. Iroq daraxtidan shuni misvak olib beradilar Nabiy sallallohu alayhi va sallamga. Shu chiqqanlarida bu daraxt birodalar katta daraxt deyilganchalik. Shunda shamol essa u kishini bekitib, oyoqlarini bekitib qo'yar ekan, ya'ni ingichkaligida. Shunda odamlar bu holatni ko'rib kulishgan bo'ldi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bularni kulganliklari sirini bildilar-da, sizlar Abdulloh ibn Mas'udni bu boldirini kichkinaligiga kulyapsizlarmi? Allohning huzurida Uhud tog'idan og'ir turadi deb qo'ydilar, ya'ni. Insonni islom bunaqa jasadi bilan o'lchagani yo'q. Hech qachon uni taqvosi bilan o'lchadi doim. Bu Qur'oni Karimning ko'p suralarida Lavhul Mahfuz haqida aytilgan deydilar. Bu haqda surai As-Sama'i zatil burujni buni yozilgan mavizani eshitilinsa, shunda javob berganmiz. Qibla tarafga oyog'ini uzatishlik karohati bor, birodarlar. Mabodo masjidlarda uxlanganda, ba'zilar aytishganki, yurak qiblaga qarab turishligi uchun oyog'i qiblaga qarab tursa, masjiddagina yotishlikka faqat. Chunki masjid uxlaydigan joy emas, ibodat joyi bo'lgandan keyin, majbur charchagandan keyin qalbi qiblaga qarab turishi uchun oyog'ini qiblaga qilgandagina qalbi shunga qaraydi deyiladi. Shundagina ba'zilar ruxsat berishgan. Bu kishi birodan savol qildiki, musulmon odam zaif hadislarni bilmasdan birovga o'rgatib qo'ysa gunohkor bo'ladi deb. Zaif hadisni bilmagan narsasiga javob bermaydi, lekin bilishligi kerak. Shuning uchun hadislarni sahih emasligini birodan so'rab turib, ya'ni bunga birovga o'rgatib va amal qilishligi kerak. Endi birodan so'rayaptiki, uydagilar islomda bo'lmasa, yoki islomda bo'lmagan odamlarga, masalan, boshliqqa, islom yo'lda masjidga yoki da'vatga ruxsat bermaydigan bo'lsa, dunyoviy ishga deb yolg'on gapirib ketsa bo'ladi, mana. Endi islomda o'zi bo'lmasa, u sizga namoz o'qishlikka ham ruxsat bermaydi. Roza tutishlikka ham ruxsat bermaydi. Biz namoz o'qishlikka ota-onadan ruxsat so'rab turib o'qishlikka majbur emasmiz. Alloh bizni buyurgan. Islomda bo'lmagan kishini biz buyruqiga itoat qilmaymiz. Shuni bilishimiz kerak. Ota-ona masalan islomda bo'lmasa, masalan mast qiluvchi ichimlikni olib kel deydi, nima deydi? Bir chekadigan narsani olib kel deydi. Hadam namoz o'qiyotganmi deydi. Mana bu narsalarda shu biz u narsada bu mutlaqo islomda bo'lmagan odamga biz ota-onani muruvvat qilishlikka buyuradi Alloh taolo. Va bil validayni ihson, ota-onaga yaxshilik qilishlikka buyuradi. Dunyoviy muruvvat qila olamiz. Kim bo'lishligidan qat'iy nazar. Meni bir kishi so'rabdilarki, sizdan eng baxtli odam kim deb so'rasa nima deb javob beradi dedi. Men eng baxtli odam kim desa, shunday javob berardimki, birinchi tavhidni bilib, islomni bilib, shu bilganiga hech qanday malomatchini malomatidan qo'rqmasdan amal qilolgan odam deb javob beradi. Inson haqiqatda baxtliki, o'zini fikri bilan hayotda yasholadi. Shu hozirgi hayotdagi ko'p kishilarning qiynalayotganligi iqtisodiy tomondan qiynalmaydi.
ko'p odamlar qiynaladi, o'zi bir narsani haq deb turib, shunga qilolmayotganligiga esiraveradi. To'g'rimi? Hayot, agar odam bir narsani haq deb bilsa, shunga amal qilib yursa, lekin u o'zini nazdidagini haq olmasa, Allohning nazdidagi haqqa amal qilib yura olsa, bu odam juda baxtli odam. Agarki uni boshida qilich o'ynatib, chopilishlikka tayyor tursa, unga parvo qilmaydi. Chunki bu ham o'zini fikriga muvofiq ish qilayotganligi. Bu ham Alloh taoloning huzurida shahid bo'lsam, eng misli yo'q darajasini olaman degan narsaga o'zining fikriga muvofiq ish. Hatto bu eng oxirgi hol, har bir narsani baxtligi bo'ladi. Birinchi tug'ilishni baxtga odat bo'ladi. U sizning ixtiyoringizda emas. Musulmon oilada tug'ilsangiz. Bu sizning ixtiyoringizda emas, birodarlar. O'zini yodaylik vaqtini baxtligi shuki, islomga muvofiq hayotda kechirsangiz. Bu yigitlik davrini o'zini baxtli bo'ladiki, ishtihodli bo'lsangiz islomni o'rganishlikka. Davlat topishlikni baxti bo'ladiki, Alloh subhanahu va taolo buyurgan joyga davlatingiz sar qilsangiz. Kambag'allikni baxtligi bo'ladiki, Alloh bergan narsaga qanoat qilasiz. Alloh bergan a'zolarni o'zini yo'liga sarf qilasiz, bu salomatlikni baxt saodatiga. Yana bu o'lishni baxt saodat o'lmasligimizga o'lamiz. Bu shahid bo'lib o'lishlik. Bu o'lishlikni baxt saodati bo'ladi. Insonning eng baxt saodatligi islomning fikriga ega bo'lsa-yu, va shu fikrga muvofiq yashamasa. Chunki azob chekmaydi. Mana Umar Hayyomning baytlari dod faryod qilib yozgan. Islomiy dunyo qarashiga ega bo'lmagan Umar Hayyom. Dod faryod qilib biz Umar Hayyomdan olmaymiz bu islom yo'lini. Umar Hayyomni bir shoir deb bilamiz, xolos. Ko'p odamlar Umar Hayyom manaqa degani bizga Umar Hayyom hujjat emas. Bizga masalan Navoiy hujjat emas. Bundan murod Navoiy yomon odam yoki Umar Hayyom yomon odam degani chiqmaydi, birodarlar. Bizga hujjat kitob va sunnat, Qur'on va hadis. Shunga muvofiq bo'lgan odam, u odam to'g'ri gapirding. Uni ham uni gapirmas shunga muvofiq bo'lganligi uchun. Odamlar hamma odamlarni katta odam deb olganda, hamma odamlar yo'l qurib bergan odam deydi. Shuning uchun azob chekadi. Mana bu narsalar ham fikrli odamlarning ruhini qiylaydi. Bu Umar Hayyomning she'rlaridan bu dinsiz odamlar odamlarning fikrini chulg'ashlikka foydalangan. Xolos, islom mana bunaqa deydi. Islom bunaqa emas, o'zlarini toshlarni teravursin, biz ishimizga o'zlari fikrlar bunaqa noto'g'ri fikrlarni o'zlariga yopishtirishsin. Islom bizga Qur'on va hadis, sahih hadislar. Mana bu yerda kelgan yo'l bizga haq, mana bu yo'lni biz ma'sum yo'l deymiz. Saqlangan, xatodan saqlangan yo'l deymiz. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam havodan gapirmaganlar. Baxtli odam mana go'daylik, tug'ilish va davlatmanlik, kambag'allik, xullas umumiy baxtlilikki, qanday bo'lsa ham, boy bo'lsa ham musulmon bo'lsa. Kambag'al bo'lsa ham musulmon bo'lsa. Er kishi bo'lsa ham musulmon bo'lsa. Ayol kishi bo'lsa musulmon bo'lsa. Bola bo'lsa musulmon bo'lsa. Qari bo'lsa ham musulmon bo'lsa. Islomga muvofiq hayot kechira olsa, o'zining hayot bosqichida islomga muvofiq yashalgan odam baxtli odamdir. Va u odam qarigan vaqtda asdan kimaydi. Yana hayoti takrorlansa, xuddi shuni hayot kechiradi. Sahobalar haqiqiy baxtli insonlar bo'lgan. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning suhbatlarida bo'lishganlar. Nimaga buyurishsalar, shuni qabul qilganlar. Lekin jamiyatning baxtliga kim? Jamiyatni bitta rahbari bo'lsa, u havoyi nafsiga chaqirmasa, faqat Allohning yo'liga chaqirsa, u odamlar o'ylashdan xotirjam bo'lsa-da, bu odam haq yo'lga chaqiradi degan xotirjamlik bo'lsa-da, buyurgan narsasini qilaversa, o'lsa shahid bo'lib ketadigan yo'l bo'lsa, yashasa, nihoyatda ajr bilan yashasa, molini bersa, jannatda sotib olsa, kambag'al bo'lib sabr qilsa, unga haqqiga men molim yo'q, duo qilib yordam beray desa, mana bu jamiyat ham baxtlidir, birodarlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning atrofida jamlangan kishilar haqiqiy baxtli bo'lganlarda, ular hech bir narsani o'ylashdan xotirjam bo'lishganlar. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tanishganlar. U kishi hech havolarga buyurmaydigan kishi bo'lganligini bilishganlarda, nimaga buyursalar o'ylashmay qilishganlar. Chunki bu yo'l albatta jannatga olib boradi deb bilishganlar. Mana bu haqiqatda baxtli jamiyatdir. Ular o'ylashmaganlar. Bu o'lib ketganlarini ham baxtli deyishganlar, yashaganlarni ham baxtli deyishganlar. Ular mol davlatlarini tutgan vaqtlarda islom yo'liga u baxtlimiz deb e'tiqod qilishganlar. Ammo ana shunday keyingi xulafolar davrida ham odamlar baxtli bo'lgan, birodarlar. Baxtli jamiyat haqiqiy haq yo'lga, islom yo'liga chaqiradigan peshvosi bo'lgan jamiyatdir.
Ayollarning ham baxtliligi shuki, u turmush o'rtog'i islomga muvofiq kishi bo'lsa. U doim to'g'ri yo'lga chaqirsa, noto'g'ri narsasini ogohlantiradigan o'zini turmush o'rtog'i bo'lsa. Mana bu odam, bu ayol kishi baxtlidir. Xatosi bo'lsa shu. Saharda uni masalan tahajjudga o'yg'atadigan o'zini turmush o'rtog'i bo'lsa. Mana bu odam, bu ayol baxtlidir. Er kishilarning baxtliligi ayolga nisbatan qanday baxtli? Ya'ni ko'chaga chiqib ketgan vaqtda islomga xatosi bo'lsa ogohlantirsa ayoli. Ko'chaga chiqib ketganda xususan hozirgi bizning iqtisodiy hozirgi to'fon davrida ittaqillaha fiha va la tut'inna illa al-halala at-tayyib degan ayoli bo'lsa. Allohdan qo'rqing bizning haqqimizda. Bizning xonadonga faqat halol tayyibni ko'tarib keling. Biz darvozaning ichiga kirgan narsani yoramiz, javobni siz berasiz. Ammo biz sizdan bunab keling, unab keling demaymiz. Halol tayyibni ko'tarib keling deydigan oilasi bo'lsa, bu er kishi ham bu ayoliga nisbatan shunday ayoli borligi bilan baxtlidir. Baxtli kishilarning hamma sohada o'zini bir turi bor. Otalarning baxtlisi Allohning buyrug'ini qiladigan, Allohni qaytargan narsasidan qaytadigan farzandi bo'lsa. Va ota odashgan vaqtida bu dadajon bu ish xato bo'lsa, islomga zid bu ishimiz desa, uni ogohlantiradigan farzandi bo'lsa, bu ota ham shunday farzandi borligi bilan baxtlidir. Farzanding masalan bu masalan farzand baxtlidir masalan. Otaning ham farzandga nisbatan baxtli yana bir joyi borki, xato ishini ogohlantirgan vaqtda farzandi baxtliligi. Dadasining xatosini aytgan vaqtida dadasi qabul qilsa va aytsaki, mendan vujudga keladigan odam mendan yuqori bo'lib, meni islom yo'lida xatoimni aytadigan farzand tug'ilganligiga Allohga hamdlar bo'lsin deydigan bo'lsa, mana bu farzand ham shunday otasini borligi bilan faxrlansa, baxtliman desa deydi. Chunki u o'rtada jang bo'lmaydi. Maqsadlari hammasi oilada islom bo'lsa, qaysi narsa islomga buyursa, shuni so'zi haq deb qabul qilinadigan bo'lsa, u yerda go'daylar ham hammasi huquqi baland bir bo'lsa-yu, islom yo'liga yo'llasa, bu oila baxtli, go'yoki zohirda o'zi yerda yashayotgan bilan o'zi haqiqatda dunyoning jannatida yashayotgandir. Shundagina mana bu oilaga nisbatan baxtlilik, hamma narsani bir baxtli bo'l. Yori birodarlarga nisbatan baxtli bo'lishlik, yori birodarlaringizdan nohaq bo'lsangiz, o'zingizni to'g'ri yo'lga chaqiradigan, sizni orqadan g'iybat qilmaydigan, sizni tuhmat qilmaydigan bo'lsa shu. Ustozlarning ham baxtligi shuki, farzand yaxshi solih shogirdlari bo'lsa, ularni to'g'ri yo'lga chaqirsa, qabul qiladigan bo'lsa, bu ustoz ham baxtlidir. Ustozlar ham yana bir tarafdan baxtliki, shogirdlari xatolarni ogohlantirsa, ogohlantiradigan shogirdlari borligi bilan ham faxrlanib, bu ham baxtlidir mana birodarlar. Xullas, jamiyat islom fikri bilan yashagan jamiyat baxtli jamiyatdir. Bizga birodarlar, dushanba kunlik darsni bir ko'chirish haqida bir maktub yo'llatdi, bir o'qib qo'ymasak bo'lmaydi. Ba'zi dushanba kunda roza tutgan kishilarga bir xarajam bo'lib qoladi deydi. Haqiqatda shu narsa to'g'ri gapirishadilar. Iftorlik qilishlikka roza dushanba va payshanba kunlari nafl roza tutishga odatlangan kishilar haqiqatda shunda men shu ozgina bir muddat o'tkazib dars o'tkazmoqchi edik. Ba'zi korxonalarda ishlayotgan odamlarga ham shanba kuni bo'lsa deb talab qildilar. Lekin bitta tavrasidan biz chekinamiz, ikkinchi tarafiga chekinmaymiz ama. Birinchi chekinadigan tarafimiz inshaalloh yana safarga shom odam aytilmishligi bilan og'iz ochilinsa, mana shu yerda o'tirib o'zi og'iz ochib olinsa, iftor qilib oluvchi kishilar shunda ozgina bir fursat turamiz. Ba'zi narsalar bo'lsa, yengil bir taom yeb olinsa kifoya qiladi. Xushtondan keyin o'zi bemalol o'tirib taomlanishligi imkoniyat bo'ladi. Bizni asl roza tutishlikdan maqsad shu birodarlar. Bu haligi mantiq somsalarda biz yeb shom o'qishlarimiz to'g'ri kelmaydi birodarlar. O'zi bu og'zimizni ochib masjidda namozni o'qiymizda, o'zi shundan keyin xotirjam bo'lib, mana shom xushton namozidan keyin xushtongacha yashaydigan bo'lib endi iftor qilib olinadi shunaqa. Shanba kuni qilmasligimiz sababi shuki, dushanbani tanlashligimiz biz ko'proq bu dushanba, payshanba kunlari bizga nisbatan, musulmonlarga nisbatan ulug' kun bo'ladi. Shanba, yakshanba kunlari asli bular dam olinishlik deb e'tibor qilinishligi, shanba yahudlar dam oladigan kun, yakshanba nasoralar dam oladigan kun. Islom diyorlari bo'lsa juma kuni deb e'lon qilingan bo'lardi. Shuning uchun shunaqa narsalardan hammamiz odatda cheklanishlikka harakat qilishligimiz kerak. Bu shanba kunlar o'z-o'zidan dam olish bo'lib qolgan emas, birodarlar.
Mahsus bir İslam'da düşmanlık asasında uyuşturulan işler bular hamas. Bir de bir kişi tüyanı sütü ve peşarda karın şişige dava degenini degen söz doğar diyetti. Karın şişige bir adamlar benim tabib mesmanı tababat kitablarda okuyanlar sana eytemem. Karın şişi iki kıl boladı. İstiskadir, Arap dili de istiskadiyledi. Çankal boladı. Birincisi bu şişiş bilen başlanadı. Nihayette hunik suratta şişik edelim. Bu keselge şu istisqo kasaliga ikkov suratiga ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrida bir kishilar kelishib, shularni istisqo kasaliga giriftor bo'lishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tuya sadaqotlari bor joyga ishrabu min albaniha va abvaliha. Ichinglar tuyaning suti va davrlaridan dedilar. Aralashtirib ichinglar dedilar. Imom Shofiy rahmatullohi alayhi shu hadisni hujjat qilib, tuyaning davri pokiza dedilar. Bilan aralashtirib ichishlikka ruxsat berganlardi. Shuning uchun Imom Azam rahmatullohi alayh yo'q, dano uchun bo'lsa faqat davrlar ichida tuyani davri bilan suti dori bo'ladi deganlar. Boshqa ba'zi odamlardan savollagan bo'lib qolyapti. Odamning davri bu najas birodarlar, o'lib ketgan azal bundan. Hech qachon bu pokiza bo'lmaydi deb qo'ydi. Shunaqa gaplarni ba'zi bir johil tabiblar shunaqa bir hech odamlarni islomdan bexabar bo'lgan bir majnun tabiblar shunday gaplarni aytishyapti ekan. Buning sababi shu hadisni hujjat qilishadilar. Lekin tabiblar buni tekshirib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shu so'zlariga bir hayron qolishadiki, haqiqatda ham tuyaning suti bilan davli aralashtirilganda istisqo kasalligi davo bo'lgan. Albatta, o'sha vahiy bilan gapirganlari uchun shu davo bo'lgan. Endi savollarga bo'lmas, javob berilmasalardi. O'lim bo'lgan uyga kapalak keladi. Tug'ilgan uyga ham kira olasiz, birodar. Bu uyda o'lim bo'lgan uyga kapalak keladi deb, faqat odam g'amgin bo'lib, hamma xomush bo'lib turganda kapalakni kirganini biladi. U tug'ilgan uyda quvno xursandchilik bo'lib turganda kapalakni tovushiga o'rin qolmaydi. Shuning uchun aziz, faqat odam vafot qilgan uyga kirgan kapalak esiga keladi, xolos odam. Lekin shu yerda kirgan narsa hammasi mucizevi bir kalplar, odamlar hayatta nihayette birbirlerine hakaret kılabiliyor. Bura ölgenden ki odam ahulliği, odam gerçilik devre başlamadı. Bura odacılığı şu hafta cüda bir parmağımlar darıp gitmedi. Hatta kefal erkeken de onu hakkı da yakışık yapılar getirişi vardı. Şuna da. Bu neyse bu, bir, bu neyse vakitte odamlar intihaya girilişlerdi, tahsirge. Hatta şimdi bir, buranda bir yamgur yakıp basayan, yey bir acayip rahmet yağdı deydi. Buna iman bu, bir kül kuyup olsa, İbrahim oğulları vakat kıyandı kül kuygen eken. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le devrede İbrahim oğulları, iki yaşar oğulları vakat kıyandı kül kuygen. Odamlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in köyünlerini alıyor idi. Caa odamlar, eğer hürmetliyle adam dilim basılsa, bana künem kuyde matam tuttu bir iş var diye. Diyenler de ettiler ki, اِنَّ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَا يَنْكَسِفَانِ لِلْمَوْتِ اَحَدٍ وَلَا لِيَحْعَيَةِ اَحَدٍ Bu oftob bilan oy bu birovni o'lganiga yo tug'ilganiga kuymaydi dedilar. Ayatan min ayatillah Allohning bu o'zini oyatlaridan kuyish o'zini bir Allohga yuborgan qonuniyatiga bo'ysunadi. Bu kuymaslik ham Allohning yuborgan qonuniyatiga bo'ysunadi. Bu narsalarda sizlar birovni tug'ilishi o'limi sabab bo'ladi demanglar dedilar. Agar shu vaqtda birodarlar biror bir shu kunda biror bir ish bo'lib qoladigan bo'lsa, odamlarni og'zidan tushmaydi shu falonchini o'lganligiga shu ish bo'ldi deb gapiraveradi odamlar. Bu insonlar bilan shuning uchun odamlar musulmon kishi o'lim vaqtida ham tug'ilgan vaqtda ham bir xil bo'laveradi. Musulmoni komilni har holatda o'zini tutib olgan islomiy dunyo qarorish asosida yashagan ko'rasiz. Bu yerda bir kishi so'rayapti. Hozirgi masala to'g'risida 2 yil ichida 2 yil süt berishlik haqqi süt ichishlik bolani haqqi bo'lsa, shuni o'rtasida homila bo'lib qolsa süt aynaydi deyshadi. Shunda 1 yil süt emgandan keyin homila bo'lib qolsa, shunda nima qilish kerak, sutdan chiqarish kerakmi degan savol qilyapti. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam 23 yil muddatda hayotdagi hamma masalaga javob aytdi. Mana bu masalaga javob ham aytganlar shular jumlasidandir. Aytdilarki bolani
süt araq deymiz, süt araq deb qo'yamiz. Homilador ayolni emib qo'ygan bola, ya'ni homilador ayolni emib qo'ymasin, bolalar otga minadigan bo'lsin dedilar. Ya'ni süt araq bo'lgan bolalar homila ayolni emib qo'yganligi sababli shunda bola zaif bo'lib qoladi. Shuning uchun mabodo bir yil emizgandan keyin homilador bo'lib qolsa, farzandni emizishdan to'xtatadi. Xohishatlarni bu safar birontasini qo'ymasdan javob berib turmadi. Alloh subhanahu va taolo darsimizni davom etsin. Alloh subhanahu va taolo darsimizdan manfaatdor qilsin. Alloh subhanahu va taolo hammamizni ham islom hududlarini rioya qilishlikka Alloh tavfiq bersin. Birodarlar, islomiy hududlarni rioya qilib yurishlik bu katta baxt saodatdir. Bunga amal qilishlik hammamiz uchun baxt saodatdir. Bir qattiq amal qilishlikka odamlar qiynalib turganda bir amal qilish bo'lsa, hamma xursand bo'lib ketadi. Bir yaqinda bir farzandi solih bo'lgan kishilarning bittasi o'zi hech qanday bunaqa bir bunaqa to'yni o'tkazishlik xayolida ham yo'q bo'lgan. Lekin farzandining solihligi sababli shu to'yi yaxshi o'tganda, shuni ko'p bir ibodatda yo'q odamlar o'zi meni o'zimga tili bilan aytayapti-ki, shunaqa to'yni umrimizda birinchi ko'rishimiz va bunaqa xursand bo'lishimiz ham hayotimizda birinchidir degan. Lekin shu to'yda ilgari hammamiz nima bo'lar ekan deb turdik. Shu vaqtda biror haq amal qilayotganimizda nima bo'lar ekan bu qanaqa bo'lar ekan bu haqni buyrug'ini qilsak deganda qiynalib tortib turganda aytish kerakki, bir amal qilib ko'raylik. Nima bo'lishini hammamiz barobar ko'ramiz deyish kerak. Shun bilan shuni haqqa amal qilib ko'rilaversa, nima bo'lishligini ko'rilaveradi shunda. Va albatta Alloh subhanahu va taolo xursandlik ato qiladi. Kimni yaxshiligingiz xursand qilsa, yomonligingiz xafa qilsa, sizdagi iymonni alomati deganlar Rasululloh sollallohu alayhi va sallam. Sallallohu taolo alayhi va sallam.